da top kanınlıma Arzımaydı o zizden dada Kuvvet olup yaşayman fakat Sizni aytken söz izden dada Kemingizni bildirmagansız Kamingizni bildirmagansız Bardosh qilib ko'zingizdagi Namingizni bildirmagansız Tog'dan tushmas qor bo'ling dada Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hurmatli vatandoshlar. Biz Ikrom choyxonasiga yo'l olganmiz. Bu yerda Islom akamni 51 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa o'g'illari Shamqo'z akamga umra safariga ajoyib bo'lgan biletlarimiz bor. Barcha sovg'alar Islom akamni turmush o'rtoqlari Dilafruz opam Rossiyada yo'llardan. Shu yerdagi o'g'illari Ilhom akam, Shahboz akam, Aziz akam, nabiralari Amirjon, Amina oilalar, Zafarbeklar, Nur Muhammadlar nomlaridan ajoyib bo'lgan sovg'ani, ya'ni Ilhom akamni maxsus sovg'alari dadajonlarga ajoyib bo'lgan avtomobil topshiramiz. Birgalikda kuzatib boramiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli bolalar, qadrdonlar barchangizga xayrli kech, barchangizni Ikrom choyxonasida tanishtirib bo'lgan restoranda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, bugungi sanada o'z tavallud ayyomini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni Razziyatiroz jamoasi nomidan chekkamizdan tabriklaymiz va mehmonlar orasida Islom akam bor ekanlar, Islom akamni davlat markaziga chorlab bo'ladi. Bugungi tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari etik qo'l yoshlarda qarshi oldi. Bitta kulgu Assalomu alaykum, Islom aka, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bugun 51 yoshlardan qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlar nomlaridan birinchi galda Rossiya davlatidan turmush o'rtog'ingiz Dilafruz opamlar, o'g'lingiz Shahboz Ilhom akam, Shahboz akam, Aziz akamlar nomlaridan shirindan shakar nabiralaringiz Amirjon, Amina oilalar, Zafarbeklar, Nur Muhammadlar nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib bo'lgan sovg'a solamiz. Birinchi galda bitta Shuni yetkazishim kerakki, ancha bo'ldiki, o'g'illaringiz murojaat qildilarki, yaqinda oilamizning ustuni bizlarni qamlagoh emas, ishongan tog'imiz bo'lgan, tirik qalqonimiz, padarimiz, ya'ni dadajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Xohladiki, dadajonimizga eng chiroyli sovg'alarni olib kelsangiz, eng aziz sovg'alarni keltirsangiz, nimagaki biz uchun tunu kun mehnat qilgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, yelib yugurib biz uchun ishlagan dadajonimizga albatta eng chiroyli sovg'alarni keltiring. Biz uchun eng aziz insonimiz, betakrorimiz, oyoqlari ostida albatta jannat. Biz uchun juda qadrlari baland bo'lgan albatta agar topa olsangiz dunyoning eng aziz sovg'asini keltiringda. Aynan siz uchun Islom aka dunyodagi nafaqat eng aziz balki eng aziz va muqaddas sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlariga tushirilgan insonni iymonni yanada mustahkam qilib yanada yoritadigan xonadonlarga fayz yo'q dunyodagi nafaqat eng aziz balki insoniyatning yomonlikdan qaytarib yaxshiga yo'naltirilgan Qur'oni Karim kitoblari joyidan olgan insonni iymonni yanada mustahkam qilib yanada turmush o'rtog'ingiz nomidan gulduran qarsaklar bilan birga aytdi marhamat insoniyatni yomonlikdan qaytarib yaxshiga yo'naltirilgan Qur'oni Karim kitoblari joyidan olgan tasvirlarni aynan siz uchun keltirganmiz albatta farzandlar nomidan turmush o'rtog'ingiz nomidan gulduran qarsaklar bilan birga aytdi marhamat Eng aziz va muqaddas sovg'alar sizga muborak bo'lsa, siz ham el ichida aziz bo'lib yuring, albatta farzandlarga boshi qosh bo'lib turib bo'lib yuring. Yomon kunlaringiz shunday bo'lsa, avvalambor yomon kuningiz bo'lmasa, albatta hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun Ilhom akam yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, Ilhom aka kelin shu yerga kelib oling. Ilhom akam shaxsan o'zim topshiraman deganlar. Nimagaki bir umr orzu qilganmanki, otajonimga shu sovg'ani topshirsam. Nimagaki kichkina go'dakligimizdan boshimizni yerga qaratmasdan katta qildilar. Biror joyda boshimiz egilib qolmadi. Shu yoshga kiribmanki, biror kishini dadasiga havas qilmaganman. Nimagaki o'zimni dadamdan da yaxshiroq inson ko'rmadim. Aynan siz uchun qolib yotsa albatta Shahboz aka kelin shu yerga Shahboz aka uchun
خواهد یه شخص اوزدارد چوالی سوغت در لفوی گلد یعنی این سیزر چون البته امور سفر لده چون اجای بوگن بلیت درمز بود این خواهد یه شخص اوزدارد تکشتر در گروه از خواهد سگر بلا کل اقوال در ترامد بخواهد و البته اوکا جانو بلا برگرگ در بارد نده در جای بوگن بلیت درمز شمال اکم اچوالی این خواهد یه نمبر در قبول خلق مانسز Travel kompaniyasidan aynan sizlar uchun umra ziyoratiga uchun albatta ajoyib bo'lgan sertifikatlar muomala bo'lsa fazlalar nomidan chiroyli sovg'alar o'ylaymanki eng aziz sovg'alardan biri bo'lishimizga kerak sog'lom salomat bo'ling albatta har doim fazlalar atrofida bo'lib yuring albatta hali muhammas emas aynan siz uchun fazlalaringiz ilhom akam shahboz akam aziz akam yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki otajonim dargohlarga tashrif buyursangiz dadamizga qalbimizda sovg'amiz bor yuragimizda to'rt qator dil izhorlarimiz bor ya'ni qalb nomalarimiz bor albatta uni dadajonimga o'qib berasiz deb iltimos qilganda agar mayli desangiz islom akama o'qib beraman fazlalar nomidan qabul qilib olasiz albatta tog'ni uchsang talqon qilasan qushlar kabi samo uchasan ko'cha ko'yda mag'rur yurasan agar otang yoningda bo'lsa g'am tashvishing bo'lmas sira ham yeb ichishing bo'lmas sira kam ko'zlaringga kelmas sira nam agar otang yoningda bo'lsa o'ylamaysan ro'zg'or tashvishi ishlashing ham bo'lmas hech qiyin hayoting ham o'tar bir shirin agar otang yoningda bo'lsa tuhmatga hech qolib ketmaysan yomon ishga qo'l ham urmaysan yutuk yutuk inson bo'lasan odam bo'lgaysan agar otang yoningda bo'lsa deb ajoyib bo'lgan sertifikatni fazlalar tomonidan qabul qilib olasiz yana bir bor tavallud tayyorlab tug'ilgan kunlar bugungi shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin albatta hali hammasi emas aynan siz uchun maxsus ham xonanda ham sozanda bo'lgan albatta yigitlarni davlat markaziga chorlab qoladiku albatta chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarni birga aytadigan deymiz marhamat keldagi navbat albatta maxsus qo'shiqlarni tayyorlab kelgan va o'qijonlarimizga navbatni beramiz chiroyli qo'shiqlarni birga aytib tinglaymiz marhamat nodirbekni hamda saidulla davlat markaziga chorlab qolamiz birgalikda chiroyli jonli tarzdagi qo'shiqlarni tinglaymiz marhamat Assalomu alaykum sevgili barcha mehmonlarimiz bor. Otajon tabriklayman. Aziz akamni, akalarimni vaqtiga hamisha sog'-salomat bo'ling. Alloh bergan umrga ko'ring, chiroyli yashang. Mashq huzuri siz uchun bo'ladi. Marhamat. Qadr tikbir qoyaman. Baxtiyor bo'laman dadamning soyasi qad tik bir qoyaman dadamning soyasidan men baxtiyor bo'laman dadamning soyasidan quvonchlardan tatim bor shamollardek shaxsim bor shahzodadek onam bor dadamning soyasi dadamning soyasidan dadamning soyasidan men baxtiyor bo'laman dadamning soyasidan dadamning soyasidan dadamning soyasidan men baxtiyor bo'laman dadamning soyasidan turkligi davlatim o'z pishirar savlatim onam mening jannatim dadamning soyasidan qizil degan soqolli nuroniy so'z bo'ling men bir xotin soli dadamning soyasidan qadr qoyaman dadamning soyasidan men baxtiyor bo'laman dadamning soyasidan quloshlardan taxtim bor
شمال لديك سرسن بار شانزادة ديك امن بار ددن نسايا سدن ددن نسايا سدن ددن نسايا سدن يرمان دفر سدن ددن نسايا سدن ددن نسايا سدن ددن نسايا سدن يرمان دفر سدن ددن نسايا سدن Mana bugun g'amlik darbiga kelgan bo'lganman. G'amlik o'g'illari
ده حضور عجبی تو دادت به چی کدگی باشه این پگه بچه ها تو با مزونه هم بچه رحمت برای همه که کدگی ده براش رحمت کمان خوش آمده ایتونم آمان با اسلام علیکم آمان بود در ایمان ده چون سر بدارم چی نیت که بشه نیت شما را سر بود چی میگه آمان رحمت سلامت بین البته چه میتونیدن بچیز اوزیزی خب هم رحمالی بسن البته خلی با خمسی باز اسلامکی سیز چون یه نبرا جو مخصوص ساقمز بود یعنی ایلخام اکمنه مخصوص ساقاله دسته بولده انکه بوده که راست تلگنیب کلید بود که آتا جانمزن خوستن خرسک دادا جانمزن کیفیتن رو کترسک نمگه که بارلتن بزرچون بخشیده ایدگن بار امرتن بزرگه بخشیده ایدگن بزرچون یه لیو جگره مهمت خلگن دادا جانمزگه آزگینه بولسه ده بر کلی بولسه ده بیدار اوکتیزگن تولنن خزنه اوزمزه باینه سزرچون چرالی آزگینه کتا را ساقای کن تیفاگه آب چخالمده من خبر پس که شمزو پس ده این از چون مخصوص سوغا خراب تروبتر و تا برگلید برو گراخو بولمز کنده که یعنی چرایلی ملخص لبنه فاتزه سی لبنه دو مترمز گرده گنا با چرایلی سوغای من خمد با چنه پس که تکلیب ترمز Yoldan çıkmaz kal bu lindada Atım için var bu lindada Yürürsüz var bu lindada Atım için var bu lindada Yoldan çıkmaz kal bu lindada Atım için var bu lindada Yürürsüz var bu lindada خاتمی یادتوش کنید تو زمین برگلیده رول گروت رو کردم از باخ مات این است چون مخصوص است رول گروت رو کردم برگلیده رحمت آب شفاف دارد رحمت چرایی دارد مرتا خانه بزرگی هم مخملی میکنه باتی دشمنی چرایی بیرون آدم نده دام میکنم تو باخمر خانم دفتر میگی یک وقتی بولم دو استریک چون رسم داریت شمال بس خب استریک که بولم دو پلی دست بومی گی سانه که تازه سانه کردنی مخمل کردم باخمر یاد دیگر آباد فاتسی است باز چرا برگردیم فاتسی است که تکلیف داره شمال مخاطب داره باتا جولی تازه گیتار داره چرایی خوش میاد و گیتار تیلی بس آتا جولی هم داره برگردیم خوش تیلی بس باچه باچه رو گرفت مالن یا آپشن میگیس خیلی اوت دیوار رحمت باچه Thank you.
مكنا خلاص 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 خل